Assalomu alaykum hammaga. Yangilik bor, ya'ni yomon yangilik desa ham bo'ladi. Chunki avvallari ota-onaning yillik daromadi, o'sha universitet topshirish uchun ota-ona yillik daromad tayyorlanardi, ish joyidan ma'lumotnoma tayyorlanardi. Ya'ni bu narsa sizni o'zingiz o'sha tayyorlaydigan hujjatlar ro'yxatiga kiritilgan. Endi hozir o'sha narsani yagona darcha orqali olinadigan qilib qo'ygan. Ya'ni bu narsa o'sha agar yagona darcha orqali olmasangiz, o'sha o'qishga kirish darajangiz pasayib ketishi mumkin. Ya'ni tekshirish davomida yagona darchada sizga borsangiz, o'sha yerda ota-onangiz yillik daromadi, keyin undan tashqari o'sha ota-onangiz ish joyidan ma'lumotnoma, o'shanga o'xshagan narsalar o'sha joyda qilinadi va undan tashqari sizga o'sha ma'lumotlarni QR kod bilan birga beradi. O'sha holatda siz o'sha ma'lumotlarni QR kod bilan birga qo'shib topshirasiz. Aks holda agar boshqa joydan tayyorlatadigan bo'lsangiz, u o'qishga kirishingizga yomon ta'sir qilishi mumkin. Buni sababi hozir soxta hujjatlar ko'payib ketgan, ya'ni universitetlarga o'quvchilar tomonidan, studentlar tomonidan dokumentlar soxtalashtirish ko'payib ketgan. Misol uchun oddiygina bank shot deyiladi, hisobida o'sha 20 ming dollar pul bo'lish kerak, bir oy davomida turish uchun qo'yiladi. O'sha narsa ham ko'p holatlarda soxtalashtirib va undan tashqari ota-onaning yillik daromadi ham soxtalashib ketgani uchun universitet buni tekshirgan va yildan yilga qiyinlashtiraveryapti. Shuning uchun hujjatlarda o'sha haqiqiy rostini qilib tayyorlansa, o'qishga kirish ham juda katta ehtimol bilan kiriladi. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'ling. Bundan tashqari yana har xil videolar tayyorlaymiz. Salomat bo'ling.